Gap so'z yo'q. Aka, nechi pul расход bo'lgan bunga? Bay bay, akalar, mo'g'on qarang, Damazni. Hurmatli vatandoshlar, Damaz ishqibozlari bormi ukam? 2000 dollarga yaqin pul расход qilib qo'yganman deyapti. Mo'g'on qarang. Ohoy! Ahoy! Akalar, ko'ryapsizmi? Kalon ukam oladi-yu, minadigan narx qo'yganman. Xohlasa 25 ga 26, xohlasa 26 ni o'zi deyapti. Gap yo'q lekin aka, dokumentlardan muammo yo'q, holatlariga o'zlari ham baho beraverasizlar. 2000 dollarga yaqin расход qilingan полный avtomobilda 4 ta 13 diska, yumshoq balon, подножка larga to'g'ri qo'yilgan, полный shumkalari bilan. Bu oynalar ham aka elektronika qilingan, ko'rishlaringiz mumkin, ikki tomoni ham. И unaqa aka пищалка lar qo'yilgan, родной birga bir chiqqanida. Avtomobilda monitor, unaqa aka trekker pultlar. Bay bay. Buni osib olsa nimaligini bilmaydi-yu, ha? Yashang. Aka, monitorda aytdim, video registrator, bu pultlari, xudo xohlasa, linoleum evakor polikka tashalgan. Orqada slyuteri, aka mana. Kenworth Botex akalar, kolonkalariga do'r bor. Yonadigan barlari bilan. Сиденье da aka чехол lar ham полный кожа, propan gazda, xudo xohlasa, xohlasangiz metan qilib berar ekan. Xohlasangiz mana propanda. Yashang. Arqa hattoki aka gulish ham aka e'tibordan qolib ketmagan, mashinagadir e'tibor qilingan va salonni ortidan ko'rinishi. Bay bay, mana. Ana endi aka buni narxi qiziq. Allohim hammamizga mana shunaqasidan niyat qilganlarga niyatiga yetsin. Hattoki aka manellari ham полный yonadigan dizayndan qilinibdi. Soatlarga to'g'ri qo'yilgan, eksklyuziv. Narxi nechi pul endi buni? 25 ga 26 ni 8,5 mingdan tushib beradi. 8500 dollardan kamini qilib beriladi. 25 ga 26. 26 ga 26 ni 8800 dan tushib beradi. Gap yo'q. Bunisi 8800. Bu 2026. Bay bay, bunga qarab turing aka. Ahoy! Aka, uni qarang. Alloh nasib qilsin hammamizga. Oynalar полный elektronika, xudo xohlasa, полный aka расход lar qilingan. Кожа, evakor poli aka, kolonkalar. Ukam bitta joyida bitta detalni alohida qilmaganmiz, bir xil deyapti. Narxi 8800 dollar kami bor. Kami bor. Endi aka buni sotib olishda qanaqa imkoniyatlari bor? Faqat naqdmi? Naqd kelishamiz. Naqd kelishamiz. Variant, ya'ni barterlar kelishsak bo'ladi. Yangiga barter. Yangiga barter bor. Ha. Gap yo'q aka. Telefon nomerchi? 91lik 91lik 204 204 55 56. 55 56. Ushbu nomerlarga akamizga murojaat qilib, qolgan ma'lumotni o'zida oling va albatta mana shunaqa tuning qilingan Damas so'raganlar jo'natib qo'yinglar. Manzil Farg'ona viloyati, Qo'qon shahar hududi, Qo'qon moshina bozoriga kelaverasizlar. Agar xohlasalar, aytilgan nomerda Telegram, WhatsApplar bor, lokatsiyani tashlab berishaveradi. Omadli xariddan desa chegirma, bonuslar Xudo xohlasa qilib beramiz. Gap yo'q.